Tarafimizami? Mana Fazliddin aka boshchiligida shu yig'ma ehson ko'pkari tashkillashtirilgan. Xuddi o'tgan yilligi kabi bu yil o'tgan yilga nisbatan ham zo'rroq qilib o'tkazamiz degan niyatdamiz, xudo xohlasa. Navbat ahliga rahmat, mana shunday tomoshalar qilib beryapti har yili. Mana Novxat qishlog'i ahlining yig'ma ehson ko'pkarisini solimlari xamir uchidan patir bilan olib 35 ta sarka bor. Qimmatbaho buyumlar, mana pul mukofotlari, chet el valyutalari ham bor ekan mana. Qo'shsinmi dejakdi? Aka. Qo'shsin. Mana Muzaffarbek ishtirokida bo'ladi bugungi ko'pkari. Молодец. Mana katta to'rtta o'liktaka bor, har biri 60 kilodan. Bittasini olgan Abbos, bittasini ol. Yana bu yoqqa 3 ta tashlanadigan o'liktaka bor, zot qilib. Mana bizni kara kelyapti nimaga? Kutib turishga. Qashqadaryo vohasi, Navqat qishlog'i ahli har yilgiday mana yig'ma ehson ko'pkarisini qilib bermoqdalar. Fazliddin aka boshchiligidagi, Fazliddin akani o'rtoqlari, do'stlari boshchiligida butun bir Navqat qishlog'i ana shunday yig'ilib, birikib, har yili ish qilib zo'r tomosha ko'rsatib beradilar. Navqatlik qarindoshlarimizga rahmat. 1 1 1 1 2 3. Ana Shomat polvon otini minib keldi mana ko'pkariga. Ha, takaga qo'shobdi. Bu yine. Shomat polvon. Mana Navqat qishlog'i ahli yig'ma ehson ko'pkarisi boshlanish arafasida 1981-yilda tug'ilgan akalarimiz Qoray Fazliddin aka, Jonibek Gaya aka, 81-yilda tug'ilgan akalarimiz tashabbusligi orqali mana har yili bir-bir o'tkaziladi. Navqat qishlog'i ahli ana shunday chiroyli tomosha beradi. Butun voha ahlini yig'ib baraka topsin shular. Nasib bo'lsa bu yilgi ko'pkarimiz ham xuddi o'tgan yilgiday, kelasi o'tgan yilgidan ham zo'r bo'lib o'tadi. Doktor Javlon boshchiligida xizmatni zo'rini shuqlabdi. Ha. Mana boshladi nimalar, otlarni chigalni yozishdi to'ykashlar. Ha, mana bosing Hoji buva. Ularni ham olib qo'yadigan. Buni kim tashkillashtirgan Qushtaga ko'pkarini? Mana bu Fazliddin aka bor-ku, Jonni Gay bilan 81 bilan. Navqat 80. Hurmatli qishloqdoshlar, qarindoshlar, barcha yoshlar, Bolalardan ehtiyot bo'linglar. Mana texnikalar bor, mindinglar hammasini. Otlarni oyog'ini ostida o'rsalanmanglar. Bahoron bo'lib, bayramni bayramday, to'yni to'yday o'tkazaylik. Bir xursandchilik bilan, o'yin kulgi bilan. Bolalaringdan, barcha yoshlardan ehtiyot bo'linglar. Hurmatli chavandozlar, sizlar ham ehtiyot bo'lib chopinglar. Zot uchun talashmang, or uchun talashib choping. Zot bo'ladi, hammalaringga yetadi. G'olibjon, kelin qani? Yana bir bor hammalaringni shu yangi yil bayrami bilan tabriklayman. Xonadonlaringda fayz baraka, o'yin kulgi ko'p bo'lsin. Kelgusi yillar mana shunday bir o'yin kulgi bilan bir davomli bo'lsin ko'pkarilar, to'ylar, yaxshi yaxshi o'yin kulgilar. Hammalaringga sog'lik, salomatlik, bayramlar muborak bo'lsin. Kelinglar, ko'pkarni boshlaymiz. Mehmonlar kelinglar. Otlar haydanglar. Takani bu yoqqa o'tkaringlar. Ha, eng kattasi, ha. Keling. Qani Jon aka. Turing Jonbek aka. Takani o'rtaga olib kelinglar. Bu yoqqa kelinglar, zot tashlaymiz. Qaysi bu? Alaykum, hurmatli mehmonlar. Assalomu alaykum. Otlar, palonlar, xush kelibsizlar. Mana bugun Novqat qishlog'i aka-ukalar yig'ilib bir ekson ko'pkari chiqarmoqchi. Nasib bo'lsa, mana shu yigitlarni hammasi kuch-quvvat bersa, kim 100 so'm bersa, 1000 so'm bo'lib uyiga baraka bo'lib qaytsin. Otasiga rahmat. Shunday bo'lsin. Mana Fazliddin Jonga aka 81-yil yigitlar boshchiligida shu ko'pkari tashkillashtirilyapti. Hammasiga rahmat. Shu ko'pkariga kim ehson qilgan bo'lsa, hammasiga rahmat. Yig'ilinglar. Hozir zot aytmayman. Mana bu bola bir duo bersin. Tepaga chiqinglar. Hayda, bularni kim? Chiqinglar. Nodir, bular kerak emas barga. Haydanglar shavg'on. Yo, o'zi kovish munchiginada Nodir. Qara. Men o'tib qatnayman, yo'q, yo'q. Ya. Hamma qonun qoidani yaxshi biladi. Bu ekson ko'pkari. Yakka qilasan, olasan. Mana men tilishkalardan turib tashlasa bo'lar-ku. Chetga. 2 metr uzilib oldinga kelib o'tirma. Kamiga 10 metr ketasan. Hayda, zo'rtlayman. Bu yana bir duo beringlar. Amin. Amin. Allohu akbar, shu ko'pkari yaxshi tarqasin. Hayda. Zot aytmasam yerga taylama. Hayda. Bitta zotini ayt. Kim ayirgan? Le. Zaybali. Halollab olasan. Mahallani nomidan tani boshqa o'lik aka. Bir podarka 200 ming yakka qilib olasan. Hayda chavg'on. Mahallani nomidan tani boshqa o'lik aka. Yakka qilasan olasan. Bir podarka 200 ming pul ham ustiga. Hayda chavg'on. Hayda. Hayda chavg'on. Tayla Oybek. Tani boshqa o'lik aka. Bir podarka Qorbobo sovg'asi. Katta podarka ustiga 200 ming. Yakka qilib olasan. Hayda chavg'on. Hayda. Ure otidan ure biladi. Hali boshqa o'liklarga bir подарка 200 ming. Yakka qilasan, olasan. Hayda chog'i. Halollab olasan. Taka joyiga. Halollab olasan. Tani boshqa o'lik taka. Ha, o'tiraveringlar nima qilib. Qara ko'tarildi. Ya men bu yoqqa o'tgan edim, sal o'tirasizlar-da, eshitdinglar. Chunki asosiy planga biznikida iloji yo'q. Hayda chog'i. Degan Zarmas gruppani bloger chiqdimi? Malades. Zarmas gruppaniki emas, o'zi gruppa buni. Yakka qilasan olasan u. Chala-chala bolani yig'lab o'tirma. Qara ko'tarildi. Qara ko'tarildi. Qara. Taka 50 kilo. Bitta aybi bor, katta taka uzun. Joning boring ko'tarasan bugun. Uzun. Qara ko'tarildi. Qara ko'tarildi. Qarab boraman. Qarab boraman. Qarab boraman. Taka joyiga halollab borasan. Ey, Sadulla tog'a gapirib turing, bu qiz turing. Ha. Hayda chog'i. Assalomu alaykum hurmatli ko'pkari ishqibozlari, mana bugun No'xat qishlog'iga bir yaxshi kun. Sal bayramdan oldin har yili uzun bo'lgan edi, bu yil sal ayrim sabablarga ko'ra oldinroq qildik. Mana shu bugun hayda. Mana shu yerga tashkilotchilarga albatta rahmat. Mana bizga ishonib, ishonch uchun birinchilar rahmat. Mana polvonlar bugun har yili bitta o'tiriyor. Sal u yoq bu yoq bo'lib turaydi. Bu yil takalarimiz polvonlarni sinaydigan takalar bo'lgan ekan. Shuning uchun polvonlarni Taka bekor, bu yoq hayda. Kamerani oldiga hayda. Taka bekor. Polvonlarni bilagiga, beliga kuch-quvvat bersin Xudo. Mana shu bugun endi chiroyli o'yin qilib mana G'olibjon pastga bakovul, mana bu yerdan ha deb turamiz. Kichkina takan. Ha, Taka bekor. bekor deyilgandan keyin Taka bekor deyilgan, bu yoqqa yana qidirish qilasizlar keyin. Taka bekor deyildi. Taka bekor, foydasi yo'q. Shuning uchun xush kayfiyatda chopasiz degan umiddamiz. Takan bu yoqqa taylaylar. Taka bekor, foydasi yo'q. Taka yerga edi. Bu yoqqa hayda. Taka bekor. Bu yoqqa hayda. Takan tayla, yeng katta. Taylamaydi, hayda. Hayda. Hay, ko'tarma, ko'tarma, foydasi yo'q. Ko'tarma, ot yig'ilsin, ey. Hayda, ol, o'sha zotni o'zi, tani boshqa o'lik taka. 200 ming bir подарка, yakka qilasan olasan. Hayda chavog'on. O'lik taka 200 ming bir подарка. Hayda. 20 metr chog'or olasan. Hayda, Hayda. Hayda olasan. Hayda chavog'on. Bakovulni gapiga quloq solib haydagan polvon. Hayda. Bakovulni gapiga quloq solgin. Halollab olasan. Tani boshqa o'lik taka. 200 ming bir подарка, yakka qilasan olasan. Ko'pkari berib o'tiribdi, qidirish nimaga endi bu? Qidirish qiladigan vaqtda o'tdi endi. Yaxshi Hayda, qara ko'tarildi. Qara. Ko'tarilgan yo'g'oli. Qara ko'tarildi. Inni uzdi. Ko'tardi. Ya holi ko'tarilyapti. Halollar yakka qilib ko'rsatib olasan chavog'on. 1 dekabr 2024 yil Qashqi tumani Akram egarga solganda ko'zini solish kerak-da. Ko'pkari polvonlarimizga Gapirib aytmaysizlar. birligi mingini bersin. Tur bo'yicha mana. Kamina tuzlar bilan Yer quruq. Hech qanday bahona yo'q chavog'on. Hayda. Ayirib hozir katta-katta chavog'onlar keladi, tomosha qilib qolasan. Hayda. Ollinki billat. Kim edi anu nima? Hali boshqa. Nodir ha bu yili. Hayda Nodir billat. Bir o'lik taka. O'r otin orqasidan. Bir podarkasi ham bor. Cho'zasan endi. Cho'zasan. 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 O'tiramiz salgina. Valla. Halol. Halol otangga rahmat. Kel. Halol. Ya, sizlar ishlayapsizlarmi? O'tir degan paytim sal o'tiringlar. Halol. Ishlayapsizlarmi? Traktor takani olib kelinglar. Asosiy planga men Boshqa takani tashlanglar. YouTube'ga ham egasiga ham berishim kerak. Tushuninglar. Tashla. Sal o'tir degan paytim sal bo'lsa ham o'tiringlar. Ha, mana shunda sen avaz taniysan-ku, ha, otlar hammasini. Ha, Hozirdagi birinchi zotni. Bobur, sen ham taniysan-ku. O'zing chiqarib chiqarmayapsan. 15 dan Sadilla buva egarchini billuri bilan. Tani boshqa o'lik taka. Bir podarka 200 mingni yakka qilib berdi. Otangga rahmat, qo'lini ko'tar. Ha, Nodirjon. Tanimay qolasan-ku o'zi. Kasbi 15 dan Nodir polvon. Shunday davom bo'lsin. 15 savdodan egasi Mana shu yerda oladi. Hayda. Ha, egarchi bu ham bellur bilan. Hayda. Sargujumdan Abror raisni nomidan bir uloq, bir podarka 300 ming puli bor. Yakka qilaverasan. Oley mana. Sargujumdan Abror raisni nomidan bir uloq, bir podarka 200 ming puli bor. Olla. Yakka qilib ko'rsatib olasan. Taka yerga. Bu yerdan sal chetga chiqib turinglar. Qandirondan Hasan polvon 100 ming bir podarkani sovg'a uyga. Tashlab yozib qo'ydilar. Hayda. Jonli jonli hayda. Bugun hamma sinalasan. Polvonlar. Maktab Billat uraveribdi-da. Ha, ha. Qolli billat. Para ko'tarildi. Ko'tarding-ku, billat. Oldiga ot solibdi-da. Ha. Sargujumdan Abror rais nomidan. Terma, bir podarka Kallasidan urma, ey billat. yakka qilsa olasan. Maktabda Podarka katta podarka, Qorboboni podarkasi. Qara qo'y. Halollar yakka qilib ko'rsatib olasan. 20 metr chiqasan. Qara, pastki poychaga qara. To'g'ri poycha. Hayda. Ot siltandi. Halollab olasan. Sargujum Abror raisi nomidan. Bir uloq, bir podarka, 200 ming puli bor. Yakka qilsa olasan. Ha, Mirzo oldi. Mirzo oldi. Yakka qilasan. To'g'ri payla. To'g'ri paylaysan. Mirzo Koba bilan ketadi. To'g'ri paylaysan. Uni ham himirab tashladilar. Yakka qilasan, qara. Maktabda. Mahkamlar olib bilan. Mahkamla, mahkamla endi. Chiqarib tashla. 20 metr. Jon bosing. Izingdan ketolma. Toshlaring qara. Mahkamlay yondirib. Taka joyiga halallab yakka qilib olasan. Yo'q, taka. Bo'ldi, bo'ldi, halol, halol, yo'q. Bo'ldi, bo'ldi, halol. Ayirdi-da. Kel, bu yoqqa, kel. Ha, qara. Yaxshi. Mirzomi? Bo'ldi, kel. Mirzo Chovg'on Koba bilan halolladi. 300 Abror Sarg'ujumlik Abror akani nomidan 300 ming bir uloq, bir podarkani. Yaxshi, yaxshi, давай. Halol, halol, otangga rahmat. Aylangan bir sar. Yer og'irroq faqat husn soqqa. Ikkinchi zotni Abror rais Sarg'ijumdan Abror raisni nomidan bir uloq, bir podarka, 300 ming pulni 21 dan Mirza polvon 14 dan Mo'minboyni kovasi bilan yakka qilib berdi. Otangga rahmat. Hayda chavg'on. Zotni olinglar, yigitlar. Ha, Mirzo, bu yoqqa bitta qarab qo'y. Tanimay qolar. Hayda 1992-yil ukalar nomidan bir uloq, bir podarka, 200 ming puli bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan chavg'on. Qara. Ko'rpacha takaga. Молодец, 92-yilda. Endi. Qamar. 20 ming. Yigit samandar. Ha! Ko'tarildi. Qara G'olibjon. Samandar aka topdi taka. Samar mahkamlayver. Tashlama, yakka qilasan. Ha. 21da Samarda kelyapti. Bos. Yakka qilasan olasan. Qara. Aylanib kelyapti. Qara. Birovni mehnatini kuydirmaydi bugun. Qara. Qara. Rustam bilan. Rustam soldi. Qara. Rustam Samariga orasi ketyapti. Qo'lni taka joyiga. Akam joyiga. Taka joyiga halollab olasan. Takani boshqa tashlaymiz. Piyodaga yuringlar. Taka halollab olasan. O'sha zotni o'zi 1992-yil tug'ilgan. Ukalar nomidan mahalla No'xat qishlog'i. Bir uloq, bir podarka, 200 ming puli bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan. No'xat qishlog'i 1992 yildan yigitlari nomidan Hayda chov. bir podarka 300 Ayirib ming. olasan. Ayirib olasan. Qara ko'tarildi. Qara. Shahzodchami? Qara. Shahzod. Ya, bu Shahzodlar biz o'yinda. Ha, bera qo'lniki. Qo'lni taka joyiga halollab ko'rsatib olasan. Hayda chov. No'xatlik 1992-yil tug'ilgan yigitlari nomidan bir uloq, bir podarka, 200 ming puli bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan chavg'on. O'zlaysan. Yakkalaysan. Qara. Ya, Shahzod. Ketdi. Qara o'g'irlab ketdi. Yakka qilasan, Shahzod. Yakka qilasan. Halol otangga rahmat, ket o'g'il. Endi bu Shahzodda bu. 1992 yigitlari nomidan bir podarka, bir podarka 300 ming. Bu Shahzodda endi bu. Mana, ey. 1992-yil tug'ilgan yigitlari nomidan bir uloq, bir podarka, 200 mingni. Nishondan Shahzod polvon, ot. Hayit hayit. Akmal ustani hayit hayiti bilan yakka qilib berdi. Otangga rahmat. Akmal akamizda hayit hayit tulpori bilan. Shunday qilib. Fazli, Qamarni qo'lini ochyor. Nuriddin aka nomidan ikkita tuya ko'rpa. Ikkita servis, ikkita ko'ylak, bir chopon, 200 ming puli bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan chog'on. Oley, odamni esiga ham qolmadi zot ko'pligidan. Jumayev Nuriddin aka nomidan ikkita tuya ko'rpa, ikkita servis, ikkita ko'ylak, bir chopon, 200 ming puli bor, yakka qilib ko'rsatib olasan chog'on. Mana Ikkita tuya ko'rpa, ikki ko'ylak, ikki servis, bir ton bo'ldi. Hayda, qara ko'tarildi. Chavg'on ko'tarildi, qara. Qoldi, ko'tarilgan yo'q. Ha, bila bu yoqqa o'tib ketib qoldi. Jumayev Nuriddin tog'ani nomidan ikkita tuya ko'rpa, ikkita servis, ikkita ko'ylak, bir chopon, 200 ming puli bor. Yakka qilasan olasan. Ikki ko'ylak, ikki tuya ko'rpa, ikki servis, bir ton, 200 ming so'm bo'ldi. Ko'tar qara. Ha. Chavg'onlar bir-biring bilan gaplashma. Kechqurun taka go'sha gaplashasan. Ko'tar takani. O'sha, tamam, nima kelishasan? Hayda. Hayda, Jalil polvon, hayda. Bugun endi Mirza qattiq hayda. Elbek nechinchi yil bor? Hayda. Bugun hazilchakisi yo'q. Bugun noqat sinadi. Sinayapti endi bugun. Navqat rizikkan bugun. Ey, muxlislar bir qarsak bo'lsa, qarsak bo'lmasa bilan haydamayapti. Hayda. Qayna navqat. Bugun polvonlar sinash uchun bergan ko'plar tashkil bo'lgan. Qattiq gapiring, ey katta bojo. Yakka qilasan olasan. Kelyaptiki mana yana. Shahzod. Shahzod keldigi ana cho'kkaladi. Zotga qarab tashladi. Bu yana oldimi deyman. Oldimi deyman. Qara ko'tarildi taka. Oldiki. Oldiki. Ha, bilat chiqib ketdi. Qara. Taka yerga. Tig'or mahkam haydamay. Nuriddin tog'a bormisiz, qo'l ko'tarib qo'yingmi? Va yuraging bo'shashadi. Tig'or dadil haydamaysanmi? Jumayev Nuriddin tog'ani nomidan ikkita tuya ko'rpa, ikkita servis, ikkita ko'ylak, bir chopon, qubba chopon, 200 ming puli bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan chavon. Hayda. Anvar polvon hayda. Joning borday bo'lib. Hayda jonim. Ha, nima ko'tarmayapsan, ey polvon? Qo'shaymi? Qo'shing. Qo'sh. Akobir qara, akobir. Ha, akobir tashadi o'zini. Akamlar akobir qara. Akobir mahkamlar, akobir. Ko'tardi bir amallab. Qara ko'tarildi chavon. Hayda. Ha, millat. To'ldir Akramey. Akram to'ldir. Akobir otga millat. Taka ko'tarilgan. Qara chavon, qorinli taka joyiga. Akam joyiga aka. Kimni? Mustakan, ha, billat. Halollab olasan. Hakamlar. Yangi yil bilan tilak keltiradigan palvonlar. Muxlislar bo'lsa mana mikrofon bor. Bayram bayramday bo'lsin. Hayda. Ol. Jumayev Nuriddin aka nomidan ikkita tuya ko'rpa, ikkita servis, ikkita ko'ylak, bir chopon, 200 ming. Shuni ustiga 1978-yil tug'ilgan akalar nomidan bir lot, bir podarka, yana 200 ming yakka qilib olasan. Ya Allah! Voy. Qara. Haydaysan. Zot kamlik qilyaptimi? Ha, polvonlar. Qorbobo sovg'asi bu подарка ni ichiga. Hayda. Ha, ha. Shu zotni ustiga 1978-yil tug'ilgan akalar nomidan 78 da bormi bir qo'l ko'taringlar. Bir uloq, bir подарка, yana 200 ming qo'shildi. Yakka qilasan olasan. Ot ish qilib normalni ketdi. Ha. Hayda. Hayda jonli jonli. Rustam nima qaraysan birovga? Takaga hayda. Nima bo'ldi sizlarga? Hayda chavon. Men ham shunga hayron, nima? Ko'tarolmay. Ha, ha. Ha, Shahzod. Ha. Ha, bu ina. Yakka qilasan olasan. Qo'y, bilat. Tog'orib tashlaysan. Ha, qaytardi, qaytardi. Ana, mana. Ana bo'lmasa. Halol. Bu yoqqa keling. Bu yoqqa tortinglar. Ey, takam qo'yshalarni kesinglar. Bu yoqqa takam, bu yoqqa taylaylar. Idora taylaylar. Ha, bu ina Shahzod. Qara takam qo'yshalarni kesinglar. Kesilgan, kesilgan. Молодец, Shahzod. Zotga ayirgan chavon. Jumayev Nuriddin tog'on nomidan 2 tuya ko'rpa, 2 servis, 2 ko'ylak, 1 chopon, 200 ming. Mahalla 1978-yil tug'ilgan yigitlar nomidan 1 uloq, 1 подарка, 200 ming pulli Nishon 8 dan Shahzod palvon. Abdurahmon raisni super jeronni yakka qilyapti. Otangga rahmat. Qarsak uzun deb qo'yavering. Otga ham. Otga ham, palvonga ham, ha. Takam tayladinglarmi? Mana bu. Uloqni yaxshi. Ha, buloqni, buloq yaxshi buloqni. Tashlayver. Po'chalikni po'chalikka tashlab, bir po'chani shunaqa tashlaysiz, aravacha. Takam tayla, o'rtaga tayla. Yonivor ayiraveradi ikkisida. Shundan hech kimni rahm qilmaymiz. Hayda chavon. Ha. 1989-yil tug'ilgan yigitlar nomidan bir подарка, bir uloq, 200 ming puli bor, yakka qilib ko'rsatib olasan. Hayda. Bir подарка, Ha, ha. Qara. Yordamchi yo'qmi sen uka? Yordamchi. 1989-yil tug'ilgan yigitlar nomidan bir uloq, bir подарка, 200 ming puli bor, yakka qilib ko'rsatib olasan. Mashinami? Mashina oladi. Ha, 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 bilat. Bilat ko'mib tashlayapti-da. Ha, oqyol, ha. Tikka bo'lib ketmaysanmi birdan? Bilat. Qara ko'tarildi. Bilat. Qara ko'tarildi, yerga taka. Qaranglar, kamerachilar, blogerlar, chiroyli qolinglar. Qara, qara. Ha, ha, ha. Tikka bo'l. Tikka bo'ldingki, ha. Ha, bilat qo'llar. Taka yerga yana. Ashpatni shappa olib uvillamaysan. Kahrabo bilan Mahkam qilasan. Kam? Shahzod daqib ayrasan, otni qaytarib. Hali bermasin qanaqa imzotingni? Mana. Ha! Qara, taka yerga. Taka yerga. Oy, otni pechakka haydamay. Palvonlar, hurmatingni bil, bir-biringni hurmatla. Aka-uka bo'libcha. Mahkam qil. Hayda. O'rniga o't Zot solyapti. ko'p. Ko'taraman deyapti. Kun botgungacha zot taylana Xudo xolasa. Hayda. Yo'q. Ko'rinmayapti. Hayda, hayda, hayda. 1989-yil tug'ilgan yigitlar nomidan bir uloq podarka, qorboboni podarkasi. Ustiga 200 ming yakka qilasan olasan chavg'on. Qara, tishlarni qara. Millat ololmayapti-da, nimadir, nimadir. Qara, ot tayyorganda. Hayda chavg'on. Fazliddin. Ha, Nodir. Boshlab otimni chavg'onga beraymi? Qara. Qara polvon. Hayda. Elyor. Elyor, Elyor, qani Elyor? Elyor keling. Yo'lla. Ishbulatov Elyor. Hayda. Hayda chavg'on, yakka qilasan olasan. Ha, Nodir chavg'on. Nodir Bakovul. Ikkiga bo'lib sot, ikkiga bo'lib sot. Qara ko'tarildi. Ketyor, ketyor. Sirtidan omad, sirtidan omad, sirtidan omad. Sirtdan omad. Sirtidan omad. Oqyol, Oqyolga ketdi. Ha, ha. Ha. Halollaysan. Qudasan. Taka qolli joyiga. Taka joyiga. Halollab yakka qilib ko'rsatib olasan. Halollab yakka qilib ko'rsatib olasan. Qara. Hayda. Hayda. 2 metring bo'lmaydi. Hayda. To'rt poycha taka. Hayda chavg'on. 89-yil tug'ilgan yigitlar nomidan bir uloq, bir podarka, 200 ming puli bor. Yakka qilasan olasan. Hayda, hayda. Yo'q. Yo'q, hayda. Jo'qqini qo'lini ochinglar. Yo'q. Ey jonki. Ey. Yo'q. Hayda. Izingdan ketolma. Chala taylama. Alo, hayda. Takaga kuching yetmayapti. Taka bekor, ya'ni takaga hayda. Olib kel. Yerga tushgan bo'lsa bekor qil. Yerga tushgan bo'lsa bekor. Hayda bu yoqqa hayda. Olib kel bu yoqqa. Hayda. Ol 1989-yil tug'ilgan yigitlar nomidan. Bir uloq, bir podarka, 200 ming puli bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan chavg'on. Qara endi. Qara endi. Qara. Yakka qilasan olasan. Qara. Qara. Halol. Halol ke. Halol. Halol ke. Boshqa taka taylaymiz. Halol. Taka yengilroq taylaylar. Yengilroq taylaylar. Mirzo bilan tortishganda sal kattaroq bo'lgan. Zaychik mana, zaychik. Jo'qqa. Achchig'ing chiqsa ayirang aslan. Dirillama meni bundan. Hozirgi 1989-yil tug'ilgan yigitlar nomidan bir ular, bir подарка 200 mingni. Qalliqdan Jo'qqi polvon, ot. Baxtiyor akani tangisidan yakka qilib berdi. Otangga rahmat. 89 Zaytmi? Aylangan bir parka. A, jahon mana. Ikkita takani eng ko'p to'g'ri qo'yinglar, to'lkashlar chapdan sar. Zayz bilan zayladi. Qizil lopka, qizil lopka deylar polvonlar. Bo'ladi. Rizayev Baribir Obodjon aka shu nomi. o'sha zot. O'g'illarim, rahmatli o'g'illarim nomidan, Rizayev Doniyorjonni nomidan xotiralari uchun bir adyol, bir ko'rpa, bir servis yakka qilasan olasan. Rizayev Obodjon aka o'g'illari nomidan, Rizayev Doniyorjon akani o'g'illari nomidan bir adyol, bir ko'rpa, bir servis yakka qilasan olasan. Ha. Qo'y, bilat. Halol. Halol. Ayirganda olganda endi. Halol. Otangga rahmat, buvangga rahmat. Kel yoqa. Qarsak bo'lsa Mirzo polvonga. Bir qarsak bo'lsa shu yigitga. Mana shunaqa ayirganda. Bir Rizayev Omonjon akani o'g'illari nomidan, Rizayev Doniyorjon xotirasi uchun bir adyol, bir ko'rpa, bir servisni 21dan Mirza polvon, 24dan Murodulla rais oq yoli bilan yakka qilib berdi. Otangga rahmat. Murodullajon tabriklaymiz. Mirzo mahkam bo'l. Murod akam oq yo'l bilan zayladi. Hayda. Sog' Alloh. Navqat yili. Hammalaringni kirib kelayotgan 2025-yil bilan tabriklaymiz. Yana qanday Hammalaringga gapiryapti? omad, baxt, saodatli bo'lsin. Xudo xohlasa mana shu hammalaring bitta qo'l ostlaring, hammalarimiz farzandlarimizni bitta duo qilamiz. Bismillah, tavakkaltu la havla va la quvvata illa billahil aliyyil azim. Robbim, mana shu berayotgan rizq ne'matlaringga o'zingga hamd sano bo'lsin. 2024-yil Allohga behisob shukr yaxshi o'tkazdik. 25-yilda, 26-yilda kutayotganda xuddi shunday navqat elida qo'l ochib turganlar safi ko'payib, rizqi mo'l bo'lib, Xudo xohlasa farzandlarni huzuriga ko'rib, ko'rib, shunday qo'l ochib turish nasib bo'lgan. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azabannar. Allohu akbar. Pandirondan Hasan Polvon nomidan bir подарка 100 mingni Eshonboyga. Zot oling. Takan olib kelinglar. Yengilroq olib kelinglar. Zot ko'p, ey. Erinib qolasan chapishga shu ber, Xudo xohlasa. Tayyorlar, 4 ta taka. Takani bertaga. Bu yoqdan, bu yoqdan. Nima? Ukala nomidan Novqati 1 million puli bor. Yakka Oley, mana ayna qilib tashlay bor mana. Qaynoq 87 lar, navqatliklar. 1987-yil tug'ilgan ukalar nomidan 1 million puli bor. Yakka qilib ko'rsataverasan chavon. Hayda. Ha, qayna navqatni 87lari. Молодец. 1 million zaylandi. Hop. 1987-yil tug'ilgan yigitlar nomidan 1 million puli bor. Qani bo'lgan. Yakka qilasan olasan chavon. Rahim polvonning nomidan Harbiy Savoydan 600 ming. 600 ming qo'shadi bo'ldi. Hop. Qara, Qara endi. Tuyada o'zingni chetga. Bu yerda ehtiyot, ehtiyot, ehtiyot endi ko'rmadi. Hop. O'sha qara mahkamda. Mana, qahramon, mana. Yakka qilasan olasan. Mana No'xat eli qishlog'i, mehmonlar, hamma zo'r bo'lyapti tomosha. Hayda. Молодец, no'xatliklar. Olish zot o'zi. 87-yil tug'ilgan yigitlar nomidan No'xat mahallasi. 1 million badal tana. Yakka qilib ko'rsataverasan chavog'im. Qani o'g'irlab ketdi. Qoladi. Qo'ying mana. Ana Shahzod Deyram. Qara. Komil ushlagan. Yakkalaysan, qara. Yakka qilasan bo'lasiz. Qara. Chiqdi, chiqdi. Qara. Qayerda yana? Yakka chiqasan. Chiqasan. Cho'zasan. Qara. Chiqadi. Buraya otdi hozir Shahzod Maktam. Qara. Junayy Shahzod Junayy. Qara G'olibjon, qara. Taka yerga. Taka yerga. Taka yerga. Taka yerga. Kam joyiga. Ko'tar, bo'lmasa bekor qilaman. Yaxshi joyga Ha. bekor qilma. Tashlayver. Hayda. Nima? Hayda polvon. Qarayani. Hozir mana shu Ko'tarmasang bekor qilaman. Ko'tar chavog'im. oq yo'lgami deyman. Hayda chavog'im. Hadi. Geliyor. 20 metr chavog'im chavog'im. 1 million badal tanaga aylanyapti. Ko'milyapti. Anvar aka. Anvar aka, qara. Qolli taka joyiga yakka qilasan olasan chavog'im. 1 million badal. 1 million badal tana. Yakka qilasan olasan chavog'im. Qaysi musulmon? To'rt bo'yicha taka. Qara. Qara bir-biringni hurmatda. Shahzodga yana. To'g'asan. To'g'asan. Yakka qilmasang zot Qayerda yo'q. bu? Qayrati bu? Yakka qilmasang zot yo'q. Qara. Qo'lli taka yana joyiga. Joyiga. Polvon. Taka yana joyiga. Qara, qara, to'xta, to'xta. Oticha qol. Hayda chavog'on. Hayda. Hayda chavog'on. To'xta, to'xta. Hayda. Qaranglar, chavog'onlar, bayram yaqin, bir-biringni kayfiyatingni buzma. Hayda chavog'on. Qimillatmanglar meni. Noqatdan Hayda. 1 million badal tana. Yakka qilasan olasan. Qolli taka joyiga. Qara chorva. Bir-birini hurmat qil. Halollab olasan. Qara. 87-yillar nomidan. Qaraysan. Akmal, 33 Akmal mahkamla joringlar. Bos ey Akmal ey. Taka bekor, bu yoqqa kelinglar. Taka bekor. Bu yoqqa kelinglar. O'rtadan tushlamasa bekor. Taka bekor. Bir ovqatlikdan tushsa so'raymiz. Taka bekor. Qara. Yangi taka. Mehnatini kuydirma, qara. Hech kimga mehnat qilmaydi bugun. Dod ko'p. Kecha o'g'lim. Qayerda shu? Kasbi Qaraxo'jadan O'tkir akani raketasi bilan 33 dan Akmal polvon. 1987-yil tug'ilgan yigitlar nomidan 1 million badal tanani yakka qilib berdi. Qo'lini ko'tar kamerachi. Qarsak bo'lsin. Otangga rahmat. Молодец. Ilyos ketdi, otlanmasdi. Hozirga aytilgan. Badal 1 million. Mirishkor o'g'onlar. Ha, bilaman, ikkita. Kuhna cho'g'onlarni qaranglar, ikkita. G'olib bilan Ilyos. Qara, taka orqaga. 33 dan ha, shu uchada. G'olib taka tashlandi. Hayda. Hayda chavg'on. Hamidov Doniyor aka nomidan bir uloq, bir podarka, 200 ming puli bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan chavg'on. Hayda. Hamidov Doniyor akani nomidan bir qadar Ko'tarding-ku, billat. Billat, qo'lli. Qara ko'tar. Qara chavg'on. Ha. Mahkam qilindi. Qara duldulni qara. Ha. Chulni sespa, chulni. Ha. Pishkir deyapti dedik. Ovozini eshitganlar. Ha. Yakka qilasan olasan. Qara orqaga. Mirza Qara orqaga. Sal o'tiringlar. Blogerlar, sal o'tiringlar. Avaz. Fortni maydalayapti. Ha, Mirzo ko'rib to'lyapti. Taka yerga tushdi bekor. Bekor. Yerga tushdi. Olib o'tinglar chavg'onlar. Olib o'tinglar, bekor bu taka. Bekor foydasi yo'q. Ha, mana navqatliklar Javlon boshchiligida. Ana. Ha, zo'r, zo'r. Olib o't. Odam ham ko'p, ot ham ko'p mana. Hamidov Doniyor nomidan bir uloq, bir podarka, 200 ming pul bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan chavg'on. Hayda. Hamidov Doniyor aka nomidan bir uloq, bir podarka. Harra. Qodir. Mana. Hayır. Halol. Hayır. Halol. Yani palvon hayır. Halol. Tozaroq qo'yish kerak edi. Yani sal o'rtaroq olaylik. Takani. Jali chekirga rahmat aytish kerak. Takani. Hozirda Sal qoldi. o'rtaroq olaylik. Hozirdiki Og'irdi. Hamidov Doniyorning nomidan tashlangan bir uloq, bir podarkani 200 ming pulli. 8-sovqizon Jalil polvon ot. Abdurahmon aka Land Cruiser oti bilan yakka qilib berdi. Otangga rahmat. Hozirgi Anvar akalar Jalil polvonga bitta qarshi. Ko'tarmay tur, ko'tarmay tur. Jalil polvon 6-8dan Abdurahmon akamizni. Ostona G'ulom bobo nomidan, nabirasi Murodjon nomidan bir chopon 200 ming puli bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan, chavg'on. Hayda. Ostona G'ulom boboni nabirasi Murodjon nomidan. Mana shovloqchilar bu yoqqa chaqyapti. Takar olib qo'ying. Takar olib. Baqa, baqa usta. Ha, chekka ikkita takar olib qo'ying. Shuni ustiga Niyozov Chori bobon nabiralari nomidan yana bir chopon, bir servis, 280 ming puli bor. Hayda, chavg'on. Tashlayvor, bugun pul to'kilib qoladi. Navqat to'kar tashiga. Hayda, faqat jonni ayirib oladigan polvon kerak bugun. Yakkalab. Ha, g'ayrat qiling endi. Yaqin ko'rsatib olasan, Ay, chavg'on. bilet. Ot qaytib ketdi orqaga. Ha, ol. Ol. A, bilet. Faqat ayradi. Qara, qara o'g'illar ketdi. Ha, yo'q, shunday. Ha, ketdi. Qolla bilet. Qara Ilyos endi. Qara. Aka joyiga bilet. Qara taka ko'tarilgan. Fazliddin, Akbar. Mana Dehqonobodda Anor polvon shuni qo'lini bir olsang. Mehmon. Otasiga rahmat, o'sha yoqdan kelib chapyapti. Mana Dehqonoboddan kelgan polvon. Qo'lini oching. Qo'lini ochaman degani ikki qo'lini ochamiz. Ikki son bo'lsa ham ochamiz. Kelinglar. Rahmat tashkilotchilarga. Mana shunday inson bo'lgani 80 ming pul. Ha, 280 ko'tar, a, bilet. Omonov G'ulombodan nabirasi Murodjon nomidan bir tur ikki Ha, yakka qilasan olasan, chavg'on. Doston, ha. Qara polvon. Ha, Rustam endi qara. Ha, Ha. ha mahkam qil endi. Taka joyiga. Aka qolla, qardan ketar. Bekor bo'ldi. 1979-yilda tug'ilgan no'g'atlik okalani nomidan. Tug'ilgan akalari nomidan 1 million puli bor. Qaynan no'g'atlik 79 akalar. Olasan, chavg'on. Jalil. Jalil ko'tarding. Jalil. Ope. Mana reklama bo'ldi, billat. Halol. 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 Badal. Ana 1 million. Halol. Молодец. Noqatliklar deb qo'yda, noqatliklar. Ha. Qayerdan? Badal yana 1 million so'm pulga. Qayerdan kim? Qayerdan kim? Land Cruiser, ha. 1979-yil akalar nomidan tayinlangan 1 million badal tanadi. 8-safda Nishon Jalil polvon. Nishondan Abdurahmon akani Land Cruiser bilan yakka qilaveradi. Otangga rahmat. Hayda chavon. Shomurodov Bekjon akam nomidan. Bir подарка, bir uloq 200 ming puli bor. Yakka qilasan chavon, olasan. Shomurodov Bekjon akani nomidan bir farka, bir подарка Hayda palvon yerga. 200 ming bo'ldi. Jonli jonli hayda birda. Mana. Qodir. Ha. Ha, böyle ketib qolyapti-da. Yon kam emas. Shomurodov Bekjon akam nomidan bir uloq, bir подарка, 200 ming puli bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan chavon. Boyka ko'tarding mana boyka. Ya olib to'liq ko'targan. Ha, Qodir. Ha, bila. Boyka ikkalasi. Qodir ko'tardi. Arra. Ha, Top ketdi. Hisob ketdi-ku. Undan ham soldi. Taka Oldi. yerga, Takam joyiga mana yerga turibdi. taka yerga. Karra yomonlik. Bekjon. Bir uloq, bir подарка, 200 ming puli. Yakka qilasan olasan. Taka qoldi. Takam joyiga bilan. Taka joyiga. Bila o'g'illolmay qoldi. Boyka, o'g'lim. Ot ketib qoldi. Ot yiqildi. Otga ayb yo'q deyapti. Mana. Mana. Ishton 12 Suhrob, Mahmud Chaqroq kel boyqa. Men oldimga kel. Nodir, zot olmay qoldi. Hayda, Shomurodov Bekjonni nomidan. Mana Qodir. Bir uloq, 200 ming, bir подарка, yakka qilasan olasan chavon. Hayda. Lekin zo'r ko'taryapti shu zotni boka. Kalonkan oldiga bir keling. Shorodab Nurbek. Kalonkan oldiga bir keling ekan. Ko'tar, ha, ko'tar. Suradab. Shorodab Nurbek, kalonkan oldiga keling. Ha. Ko'tarildi. Mahkam bilan Qodir. Karra. Karragami? Yo'q, Ha, rakta, rakta. Raktagami? Soldi Qodir. Ya Ilyosku. Ilyos ilashdi. Qaranglar, qaranglar, ko'rmay qoldim. O'tiramiz. Qaranglar. O'tiramiz hozir. Qaranglar, ko'rmay qoldim. Qoldi, qoldi, qoldi. Ko'rmay qoldim. Taka bekor bu yoqqa kelinglar. Bu yoqqa kelinglar. Bu yoqqa kel. Takam bekor. Bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel. Baka o'ldi. Hakam bekordi. Ha, Mustafa shundoq qiladi. Hakam bekor dedi. Ayerdimi kim bordi yoniga? Ha, aynan. Yoniga Ilyosga ketadimi? Bu yoqda nima bo'ldi? Hali emas. Yo'q, hali Hayda savob. Ilyos. Nima bo'ldi? Men ayirdim deydi u ham. Ha, u ham men ayirdim. Taka bekor, boshqa tashlama. Hayda savob. Hayda, Taka sherga. hayda, Hayda. hayda savob. O'g'ildan so'ramasdi, u men deydi. Hayda. Hayda. O'sha zot bo'lsa, Shomurodov Bekson nomidan bir подарка, bir uloq, 200 ming puli bor, yakka qilib olasan savob. Ko'tarding. Ha. Hayda. Chuvillash. Ha, Shahzod. Ha, bila qoldi. Taka yerga. Bosib qoldi ot. Ot bosdi. Ayrim ko'rmayotgan holatda bo'ladi. Har bir birini hurmat qilsa o'sha aytadi. Halol harom emasligini bir-biriga aytadi. Hurmati bo'lsa. Uning uchun Ayirganing vijdoning qiynalibdi. Vijdoning yo'q bo'lsa shu nomzod beraman. Jo'qqiga o'xshab achchiq qilib ayirib, u halol bo'ladi. G'ayrat qiling. Ana. Ha, boyka. Ha, bila qoldi. Shomurodov Bekjonni nomidan bir подарка, bir uloq, 200 ming puli bor. Yakka qilasan chog'a olasan. Ha, taka yerga. Qara ko'tarildi. Yerga taka. Qoldi taka. Bos. Bila. Ishlet ani o'ti. Ishlet. Qara, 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 ketmadi, ketmadi. Ya kimligini? To'xta, to'xta. Bekor sori zotni. Bekor zot. Takar ko'tarib nima? Takar ko'tar. Qo'y. Ko'tar, qo'y beraman. Yakka qilib beraman. Ya ket ket ket. Yakka qilib beraman. Bekor endi, kel bu yoqqa. Kel bu yoqqa. Kel. Kel bu yoqqa. Qori yugar. Ortga. Bekor zot. Mashg'ulotdan tashlayman. Mendan xafa bo'lma. Takani bu yoqqa olib kelinglar. Ha, bu yil to'ykashlar. O'sha zot o'zi. Takar normal tur. Shomurodov Bekjoni nomidan bir uloq, bir padarga 200 ming puli bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan. 3 qayta bekor bo'ldi shu zot. Ha, bu yil Fazliddin aka, Jonni akalar tashkilotchilar. Qarra ko'tarildi. Shahzod. Qara jo'natdi. Qayerda? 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 Ha, Shahzod. Yana qayerda, millat? Ha, Shahzod. Ha, ha. Mana. Qara jo'natdi. Qara. Ilyos. Qara chetga. Qaytdi ya. Yakka qilasan, ko'rsatib olasan. Yakka qilmasini zot yo'q. Qara endi. Tak taka bekor. Bu yoqqa kelinglar. Bu yoqqa kelinglar. Tolkanishga anaqa ikkita taka tashlab qo'yinglar. Taka bekor, bu yoqqa kel. Oho, mana tomoshabinlar otvozda mana ovqatliklarni Ehson to'yiga qancha odamlar kelib mana. Hayda. Nodir degan sharhlovchi mana. Arava minibdimi deyman Shahzod. Ha? Bomonov G'ulom bobo nabiralari Murod bu yoqqa to'xta. Arava minibdi. Mansur Qorjo bobo nomidan bir adiyol, bir servis, 200 ming puli bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan javobni. Mansur Qorjo bobo nomidan bir adiyol, bir servis, 200 ming puli bor. Shahzod Qahraboni bunda. Qahrabon 14 ni. Ko'tardi taka. O'bila kimda? Boykami? Qara. Qara. Oq yo'l bilan. Qara sarishta. Qara endi. E qo'ya, Ha. qo'ya. Ha. Halol, halol. Bundan ortiq bo'lmaydi. Halol. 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 Mirza baladi. Mirza Minoliniki. Mana Mirza Mirza. Minoliniki. O'ziz kelsangiz, G'olib aka yaxshi turuvdi. Mana o'rtaga turibman, mana. O'ziz keling, G'olib aka. Qorjo boboni nomidan tayinlangan bir adiyol, bir servis, 200 ming pulli. 21 dan Mirza palvon. 24 dan Oqyol bilan yakka qilib bardortangan ha. Hozirgi aytilgan zotga Bir uloq, bir padarka, 200 ming puli bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan. Haydag'on Shahzod. Bir uloq, bir padarka 200 ming. Hayda. Takani bu yoqqa tashlaymiz endi. Bir starka, bir padarka 200 ming bo'ldi. Mirzayev Muhammad akani nomidan bir uloq, bir padarka, 100 000 puli bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan. Ey, blogerlar, meni bitta oq yo'lma rasm tushirib qo'y. Ona. G'olib polvon ayirdi deydi. Ey G'olibon aka, millat. Ey G'olib aka, nariroq turing. 2 soatdan keyin 13 taga tashlayman. Hayda. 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 Ha. Kimada qaraki? Salom, salom. Yakka Salommi? qilsa olasan. Hayda, assalom akamlar endi. Ha? Ushlading, qara, Rustam. Ha? Ya bari Absalom mahkam Ha. turibdi. Bular Qara, qoch piyoda. o't charchayapti. Piyoda qoch. Piyoda qoch. Cho'zasan. To'g'orib tashlaysan. Ha, uzmayapti. Ha, qara. Bular. Qara, ustaga. Taka surdonga. Shunday. Qara. Taka ko'tarilgan. Qolli taka yerga. Halollab yakka qilib ko'rsatib olasan. Hayda, chavg'on. Ya mana shu boyka ham Chiqdi, chiqdi. Chiqdimi? Ona. Taka yerga. Yerga aka. Traktor qoni. Takani ham bu yoqqa bo'lsa 10 taka tashlaymiz. Yakka qilib ko'rsatib olasan. Shunday. Ko'tarding. Ha, Jalil yana. Jalilmi? Ha, Jalil, Jalil, jo'nading. Qara. Jalil. Qara. Qara. Qara qo'ydi kim bo'lsa ham. Molni reklama bo'lib bu. Halollab olasan. Oldan turib. Qara endi. Qoch piyoda. Piyoda o'zingni chekkaga ol. Piyoda qara. Qayta. Mana. Ana. Qara. Bilar o't charchadi-da, o't. O't Taka bekor bu yoqqa kel, bo'ldi. Taka bekor bu yoqqa kel. Taka bekor. Jalil. Taka bekor bu yoqqa kel. Jalil nechinchi? Jo'rka. Bilishda, ey, kameramanlarga borib. Jalil ey, bo'lsa aytlayam bordi. Bekzod Oshonov, hayda. Halollab olasan. O'sha zotni o'zi Mirzaim Muhammad nomidan bir uloq, bir подарка 200 000. Bekzod Vatan nomidan 5 ta filishi bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan, chavg'on. Hayda. Asobirjon qaralayapti. Mirzaim Muhammad nomidan bir uloq, bir подарка Taylan. 200 000. Taylan. Bekzod Vatandan 5 ta pulisi bor. Yakka qilib olasan. Xohlasang Pepsiga almashtirib olasan. Hayda, chavg'on. Qara polvon endi. Ha. Ay. Va axbormi? Halollab olasan. Hayda, Mirzayev Muhammadni nomidan bir uloq, bir подарка 200 000 puli bor. Shahzod. Bekzod Vatandan 5 ta pulisi bor. Ol qahramon. Yakka qilasan Mana, olasan, ketdi, chavg'on. jo'naydi. Qaysing bo'lsa ham. Juna. Juna qahramon. Ha. Mana. Yakkaga sotib olasan. Mana qahramon. Bos. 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 Mana. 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 Faqat tortib ketyapti. Mana, ana. Tanga Ana, rahmat. mana. Reklama bo'le, reklama. Halol. Tovog'imda, o'tda, muxlisga bitta qarsak bo'lsa. Hozir Mirzayev Muhammad nomidan tayinlangan bir uloq, bir padarga 200 mingni. 8-sovxozdan Shahzod polvon. Ot. Toshqo'rg'ondan Mo'minboyni qahramonsi bilan yakka qilib ayirdi. Bir qarsak bo'lsin. Kecha Chulzodasini borib olib kelishar. Bir qarsak bo'lsin. Hayda. Mahalla nomidan tani boshqa. Uylik aka. Bir padarka 200 ming. Yana ustida 5 ta finishi bor. Yakka qilib ko'rsatib olsa chavon. Ol Noqat mahallasining nomidan. Mahallani nomidan. Tani boshqa Ulug' aka. Ustiga bir padarka 200 ming. Bitti vatandan 5 ta finishi bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan chavon. Nega reklama bu reklama bob bo'lib aylanib keldi bir tur to'liq. Tani boshqa Ulug' aka. Bir padarka 200 ming. Ha, Absalom. Mana. Bos ey Absalom, mana. Halol, halol, halol. Chekkanlashdi. Mana bir mana. Halol, halol shunaka. Halol. Ke. Halol ke. Ikkita tilishini menga olib kelib berasan-da. Hozirdagi mahalla nomidan tani boshqa Ulug' aka bir padarka 200 mingni. Bekki vatandan 5 ta filishdi. Kosondan Absalom polvon. Ot. Hayda. Mahallani Melmurodov Isomiddin nomidan bir uloq, bir padarka 200 ming puli bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan chavon. Ol. O'ynagani nomidan bir sarka, bir padarka 200 ming so'm. Olib ketdi. Melmurodov Isomiddin aka nomidan bir uloq, bir padarka 200 ming puli bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan chavon. Hayda. Jalil. Mahkamlar. Ha, jalil. Mana. Mana. Halol. Halol. Ke chavon. Ke bergan chavon. Mirza qattiq aydi. Xatodan bir ayirib qo'shib beraman. Onimdan ketoptim, navqatinglardan ketoptim. Qayerga ke? Guliston Alisher akani qaytmasi bilan 8-sovxozdan Jalil polvon. Melmurodov Isomiddin aka nomidan tayinlangan. Podarka 200 ming pulni yakka qilib berdi. Otangga rahmat. Eshitsam, Alisher akani qaytmas. Osh bo'lsin. Palvon bo'lsin, bir duo olmoqchi. Ha, nasib bo'lsa. Do'stlar, 500 ming. 1995-yil tug'ilgan yigitlar nomidan 500 ming puli bor. Yakka qilasan, olasan chavog'on. Zotto. Ostonov G'ulom bobo nabirasi Murodjonni nomidan tashlangan bir chopon 200 mingni blogerlarga beramiz. Bir qarsak bo'lsin. Qo'shaymi? Halollab olasan. Halollab yakka qilasan olasan. Ey halol. Otangga rahmat, ishlolmay qoldi. Bir 100 mingini berasan deb. Ayirgan ki. Kecha yakka o'ra alam bilan kelgan chavog'olar. Davay, tayyorgarliging ko'r. Katta zot tayyorlayman. 1995-yil tug'ilgan yigitlar nomidan tashlangan 500 ming pulni. Nishon 8dan Shahzod polvon. Nishondan super jiyron bilan yakka qilib ayirdi. Otangga rahmat. Zotingni olib ket, qaysimiz ham. Alo. Mana shu yerga bir telefon tushibdi-da, topib olganga mukofoti bor ekan. Olib kelinglar, ko'rsatib. Telefon tushibdi. Koson Esavoydan Rahim Xolmurodov palvon nomidan 600 ming badal tana yakka qilib ko'rsatib olasan qaysi bo'lsa. Ha! Hayda. 600 ming badal tana. Ya. Mana. Halol palvon. Halol. Halol. Kosondan Esavoydan Rahim Xolmurodov palvon nomidan 600 ming badal tanani. Kosondan Ilyos palvon ot. Koson Sanjar raisni shafog'i bilan yakka qilib berdi. Otangga rahmat. Hayda. Yana 10 ta filish zapasga turibdi. Hayda. Yo'laging ko'rganingga tashlayman. Takalab kelinglar. Takalab kelinglar palvonlar. Tashla uning 200 ming nimadir dedi-ku. Menga berdi. Menga. Ha. Hamidov Doniyorni nomidan bir palarka 5000 rubli bor. Yakka qilib ko'rsata olasan javobni. Hayda. Hamid. Moskvadan 5000 rubl, bir подарка. Qorbobo Shamjon, hurmat qil bir-biringni. Hurmat qil. Chiqarib, iltimos. Toshlar Otabek aka nomidan 100 ming bir choponni. Yana bitta Ayoz polvon birga beramiz. Hamidov Doniyorning nomidan bir подарка 5000 rubl. Yakka qilasan, olasan chavg'on. Qara. Qara. Qara polvon. Hayda. Halollab olasan. Qara, taka ko'tarilgan. Taka ko'tarilgan. Taka ko'tarilgan. Qara. Taka halollab yakka qila olasan. Jalilni deyman yana. Jalil o'zi. Izingdan boraman. Qaraysan. Qaraysan. Izingdan boraman. Kep qolsa o'zimdan solaman. Ha, qaranglar. Qara oldi. Ha! Taka ko'tarilgan Sirdaryoda. Qara. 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 Taka bekor. Taka bekor bu yoqqa. Taka bekor bu yoqqa. Taka bekor bu yoqqa. Xalq ko'rsin. Bu xalq uchun qilinadi. Boyagi zotni o'zi. Homiylik Doniyorning nomidan 5000 rubl. Bitta подарка. Yakka qilib ko'rsatib olasan javobga. Rublni Shahbozdan olganmi deyman-da. Bir подарка 5000 rubl. Yakka qilasan olasan javobga. 100 ming pul ham qo'shildi. Nima bu? Shahzod, Duldul. Qolli Shahzod. Hayda endi. Hayda. Ha. Shahzoddan chiqdi, Boychaga. Ha! Hayda. Hop, odamlar ilab ketadi. So'lar. To'yga mahkamlar. To'yga mahkamlar. O'tiramiz, blogerlar. Taka qara ko'tarilgan. Sutidan olgan. Sutiga o'tib ketgan. Qolgan yo'q. Qolgan yo'q. Endi qoldi. Ha, qoldi. Bekor taka. Taka bekor. Tilizorda oldiga o'taman, bekor taka. Taka bekor. Aka nomidan noqatlik. Xollin akasi Doniyor aka nomidan. Olasan. Qo'y aka bir qarab chapdan keldi. Qara. 16. Rembo. Halol, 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 halol. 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 Muammo yo'q, halol. Hozirgi Elnur aka qo'ygan 5000 rubl ustiga 200 ming bir bajargani urushkor. Ikki ayir. Ha, mana. Yo'ldoshboy o'g'li Doniyor akadan tashlangan zot shu yerda. Telefon tushdi yana bitta. Homidov Doniyorning nomidan 5000 rubl, 200 ming bir podarkani 34 dan Akobir polvon o'zini Rembosi bilan yakka qilib otangga rahmat.